Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Beg Buxoro kanali obunachilari, sizlar bilan Beg Buxoro kanali admini men O'tkirbek. Aziz obunachilar, bugungi videorolimiz bo'ladi. Buxoro avtomobil bozoridan Captiva Malibu Epica Arlando narxlari bo'ladi. Trekerlardan bo'lsa, trekerlardan syomka qilamiz. Narxlari bo'ladi shu avtomobillarimizni. Videolarimiz yoqsa like bosasizlar, mehnatlarimizni qadrlash uchun podpisatsiya tugmasini bosishni unutmaysizlar. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi 9 may 2021 yil. Qani videorolimizni boshladik. O'zini radnoy sakalari, rezinalar holati ham ajoyib. Razmerlari 245 ga 60 R18. Razmerda. Avtomashinamizning ichlari mana. Kojeni chuqur, akfa printlar qilingan mana rulla. Avtomat korobkada barlari bor mana monitorlar. Mana. Mana aziz obunachilar, ko'rsatishga davom etamiz avtomashinamizni. Mana ichki salonlari, orqalari. Mana. Oq rangdagi Captiva avtomashinamiz, mana zadni vid kameralari bor. Mana to'liq ko'rinishi. Aka buni yili 15 dediz ha? Yurgan nechta? 45 mingta. Yurgani 45 mingta. Radnoy mashina. Aha, kraskasi yo'q ha. Uchni 4 qilingan varianti. Hay, puli nech pul aka buni? 20 ming aka. 20 ming kelishiladi ha? Kelishiladi. Ha. 19 dan kelishtirasizlarmi? Ustiga savdo qilamiz. Pul bilan kelsa nasib bo'lsa. Pul bilan kelsa savdosi bor dedilar. Telefon nomeringiz ayting aka. 90'lik. 614. 614. 33 34. 33 34. Mana shu telefon nomerlar, telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa, mana Captiva avtomashinasi. Mana aziz obunachilar, oq Malibu turbo avtomashinasidan ko'rib o'tamiz. Turbo maka bu? Turbo. O'zini radnoy sakasi, rezinalar holati ham zo'r. Bu shunga keladi-da, zavodskoy. Shunga pung-pung qilib o'tdi, eshiklar knopka mana. Yurgan yo'li 24 ming, sidenalar koja, korobka avtomat mana. Tezlik 260. Mana orqa salonlari. Malibu turbo so'ragan yurtdoshlarimiz uchun Malibu turbo avtomashinasi. JM Uzbekistan. Yili nechi buni aka? 18. Yurgani 24 mingda ekan. Kraskasi tozadir ha? Pul nechi pul? 26 ming. 26 ming kelishiladi. Kelishamiz. Ha, Vicu variant barter bormi? Barter. Ha, Daivoga. Telefon nomeringiz ayting. 98. 774. 95 55. 95 55 ha. Mana shu telefon nomerlar, telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa. Malibu turbo avtomashinasi. Benzin aka? Mana aziz obunachilar, Epica'dan ko'rsatishga davom etamiz. Oq rangdagi Epica avtomashinamiz, saka diskalari o'zining radnoylarida. Mana eshiklar knopka, koja salon, nilonim tashlangan mana. Avtomashinamiz. Korobkasi mexanika, luklari bor. Yoqilg'i metan, propan aka? Metan. Yoqilg'isi metan, metan. 80 talik ballonmi yo 100 talikmi? 90 talik ballon. 90 talik gaz balon. Xo'sh, mana to'liq ko'rinish avtomashinamizni. Yili 2008 yurgan nechta aka? 240. Yurgan 240 mingta. Puli nechi pulda olsiz? 8.5. 8.5 kelishiladimi?
7700 lira kestirasın mı? Kestirasın. Kraskası kanay? Kraskası bor. Kraskası bor ha. Telefon numarı zaten. 99 559 4463 mana shu telefon nomerlar telefon qilsa kimga ma'qul bo'lsa epik avtomashinasi. Mana aziz obunachilar, Arlanda so'ragan yurtdoshlarimiz diqqatiga Arlanda avtomashinamiz arzonroq narxlarda mana. Hozir sizlarga ko'rsatib o'tamiz. O'zining radnoy diskalari rezinalar holati ham 50% ekan. Shunga bo'lganmi nima? Mana avtomashinaning luklari bor. Eshiklarimiz kinopkada. Sidinan ama çolgi gizilmagan, nilolim taşlangan, rezina taşlap koyulgan. Yürgen yöle 75 bin to? 75 de. Karopka mekanika ha to? Mekanika. Karopkası mekanika da. Avtomashinanın orka salonları bana. Arlando. Bana bu disk sinyalları bana. Bu yolda damkıra balon kuruşları bor. Görünüş. Toğ yılı 15 liriz. Yürgen 75 bin tek kraskası bor mu? Kurgan krasnasi. Polasi vist bo'lganmi? Ha. Pulni nech pul deyapsiz? Ko'yna, yana kelishlardi. Barter, Viku variant yo'q, naqdga. Naqdga aka 9300 lik kelishtirasizmi? Yo'q. 9,5. Ha. 9800 lik beramiz deyaptilar. Telefon nomeringizni ayting. 90 510 54 ha. Mana shu telefon nomerda telefon qilsa kimga ma'qul bo'lsa mana. Mana aziz obunachilar, arzonroq Malibu ko'rsatib o'tamiz sizlarga. O'zining radnoy sakalari, diskalari, aka musiqasini o'chiring telefoningizni. Bizaga spam tushadi aka musiqa bo'lsa. Mana yurgan yo'li 84 mingda. Polni Karopka mekanika ha aka? Karopkalari mekanikada. Arzonroq Malibu so'ragan yurtdoshlarimiz uchun. Mana. Avtomashina metanda ekan mana. Shaffof metan. Zapaskalar. Aka yili nechi dedingiz buni? 12. Yurgani 84 mingta kraska bormi aka? Kraska parok degan bu tomon oldak bamper. Oldak bamper bilan parok bo'lgan ha. Ha, puli nechi pul deyapsiz buni? 11 kelishlar ha. 11,5 ha kelishlar. Aja 11 lar kelishtirasizmi? Biramiz naqd pul bo'lsa inshaalloh. Aha, Viku variant barterlari qanday? Naqdga. Telefon nomeringizni ayting aka. 93 lik 173 9100 ha. Mana shu telefon nomerlar telefon qilasizlar kimga ma'qul bo'lsa mana. Malibu avtomashinasi. Aziz obunachilar. Mana aziz obunachilar, Malibu bir so'ragan yurtdoshlarimiz diqqatiga Malibu bir avtomashinasi. O'zining radnoy sakalari, rezinalar holati ham zo'r. Mana luklari bor avtomashinamizning, eshiklar knopkada, chiqol yo'q, o'zining radnoy chiqollari. Mana karobka mexanika yurgan yo'li. Yurgan nechta aka buni? 55 mingda. 55 mingda. 55 mingda dedilar akamiz. Mana orqa salonlar. Mana to'liq ko'rinish avtomashinamizni. Benzinda avtomashina. Zapaskalarda tushmagan. Ha, tushmagan ekan zapaska. Aka yili nechi buni? Yili 14. Yili 14. Kraskasi radnoy ha. Ha, yurgan 55 mingda.
Pulu neç pulda yapsız? 15.5. 15.5 kelişilada. Barabar qilasiz mı? Ha, telefon nomeringiz ayting. 91. 91lik 446 0221 bura. Mana shu telefon nomerlar telefon qilasizlar kimga ma'qul bo'lsa, mana Malibu avtomashinasi. Mana aziz obunachilar, Malibu turboladan ko'rsatib o'tamiz. 1.5 ha aka. 1.5 объём turbo motor. O'zini sakasi. Mana Malibu degan yozuvlari. Aka luki yo'qmi buni? Luki bormi? Qog'ozini tayyor qilgan. Eshiklarimiz knopkada. Çikolla, kojeni, material koja. Mana rulla. 18.000 yurgan yo'li aka, mana monitorlar, zobunachilar. Korobkasi avtomat. Mana luk joyisi bor. Orqa salonlarini ko'rsatib o'tamiz. Mana. Yili 19mi aka? 20 mı? Yili 20. Mana. Qora rangdagi. Aka buni yili 20 dediz. Kraska tozadir ha? Polni radnoy. Yurgan 18 ming tam shuna ekan. 18 ming. Ha. Puli nech pul? Puli aka 25500. 25500 kelishiladi. Barabar qilasiz buni. 25 barabar qilinglar. Xo'sh, telefon nomeringiz ayting aka. 90 lik. 614. 33 34. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa, Malibu Turbo 1.5 объём deb yetadi.